Hello YouTube ahli, sizlar bilan Skunecraft. Bugun biz Verti modini olamiz. Uzr do'stlar, Verti modini yozayotgandim, o'chib ketibdi. Shu qancha narsalar qilganimdi va buni la'nat Verti meni bir marta o'ldirgani, keyin esa undan qochib o'zi baribir topib keldi. Bitta gap aytardimu, mos kelmaydida. Qani, salomlashdik. Hello YouTube ahli, sizlar bilan Verti. Bugun biz Skunecraftni qiydirtiramiz. Ey, ey. O'zingga kel, ey Verti. Men senga o'yinchoq emasman. Yana haligindaqa maxluqlaringni olib kelmagin, tushunding? Ishindaqalarimni olib kelaman-de. Voy dod. Do'stlar, nimadir deylar bu. Voy voy. Nimadir deylar bunga, iltimos. Mana uylar qurdim. Bu yerdan esa nimalarim bor ko'rinadi. Agar uni la'nat Vertini nimasi kelib qolsa, men shu tomga chiqamanda qilich bilan amlet qilib beraman. Verti ham biladi qanday qilganimni. 3-4 ta zarba berdimmi yo'qmi? Nimadir bo'lib ketdi. O'zim ham bilmayman nima bo'lganini. O Verti o'chib turibdi. Sen uchalasanmi? Ha, men shu Play'dagi Vertidan o'rganib o'rganmaganman. Ya'ni ukamdan. O, ukang bormi seni hali? Ha? Ha, ukam bor. Men buni tarjimasini qilib beraman do'stlar. Men kiray, iltimos yo'q. Va eshikni yopib qo'ydi. Xafa bo'ldim ama lekin. Men xafa bo'ldim, xafa bo'ldim. U kirgizdi. Rahmat. Asli bu uyni men qurdim Verti. Lekin sizga kirmang deyapti. Bu yerga o'tachak qani? Nima turdi? Uni basharasini qaranglar. Men Gojoni basharasini yukladim, bu bunaqa bo'lib qoldi. Yarashmaydi bizga. Nimadir bo'ldi. Yoki o'z joyingdamisan? Xafa bo'lib qolding. Yo, maxluq keldimi? Nimada ko'rdim? Masterda sen bilan teng o'rtog'ing xafa bo'lganda maxluq kelgandi. Ko'chaga chiqing deydi. Chiquvdi, men chiqdi, sen aytmasang ham chiqdim. Lekin bu yerda maxluq yo'q. Mayli, unutamiz. Sen o'zi nimalar qilyapsan? Hayotingdan gapirib ber. Yo'q, men sizdan xafaman. Nimaga xafasan? Men nima qildim? Ha, bo'ldi, rahmat. Do'stlar, nima deyapti? Men ingliz tiliga unchalik tushunmayman deydilar, iltimos. Endi xafa bo'lib qoldim. Bo'ldi-da, chunki o'tiraman Verti, asabimga tegma. Bunday tashlab ketaman. Keyin bir umr yig'lab yurasan. Ha? Bo'lmasa nimaga men orqamdan yuribsan? Qayerga yursam, shu yurasan, yursam, yurasan. Bilmadim. Men sizga yalmayman. Chunki men sizni yordamchingizman. Yoki qayerdan tosh topsam bo'ladi? Haligi chuqurchada g'or bor ekan. Hozir sen bilan borib kelaylik. Temir kerakda bizga, yur ketdik. Yerga yur ketdik. Mana shu yerdimi? Da, mana shu yer. Wow, yaxshi. Yaxshigina g'or ekan. Ko'miri ham bor ekan. Ko'mirda olamiz. Voy. Olam video olyapman men. Uzr do'stlar, qatadi, shunaqa qatib turadigan odati bor. Bu yerda o'zingdamisan? Ha, shu ha, sukuna kiryapti. Men o'zimdaman. Ahvollaringiz yaxshimi? Hol, sen endi jinni bo'lyapsan. Bu yerda men hozir gapirishga til ojiz. Sen hozir xafa bo'lib turuvding-da, yana nima bo'lyapsan? Unutdik deyapsan. Nimaga? Qanday? Ko'mir kerak edi, rahmat, mayli. Voy, endi qanday chiqamiz? Uyingizda keraksiz junlar bor. To'g'ri, lekin uyimda keraksiz junlar bor. Ertaga bitta tosh qo'yib chiqib ketib qo'ya olamizmi? Sukuna kerak. To'g'ri, lekin Xo'p, aya. What the hell? Do'stlar, yomon xabarlar bor. Erti bizni o'ldirmoqchi ekan. Hozir pauza qildim. Ertidan eshitib qoldim. Erti o'zing ayt. Men sukuna craftni o'ldirmoqchiman. Nimaga? Nimaga men senga qanday yomonlik qildim? Bilmadim. O'ldirmoqchiman. Hozir kech paytroqlarda meni yuzim ham o'zgaradi yoki yo'q. Maxluqimni jo'natib yuborganman allaqachon. Sen uxlamayapman. Axir kunduzi-yu. Iya, voy, erta o'zim. Ketdik. Voy, kirgan. Basharingga bitta tupurib yuboraymikan? Ey! Men telefonimni oldingmi? Yo'q, babamniki. Men telefonimni qo'ydim. Otamni. Hozir do'stlar. Do'stlar, bitta размер ga qoldim do'stlar. Buni ikkinchi qismi ham chiqadi. Faqat kechqurun bo'lishi kerak, kutaman. Sizlarga pauza, lekin menga uzoq vaqt. Sizlar bittada qilib ketaverasizlar. Sizlar menga qaranglar. Tun tushyapti mana. Uzr do'stlar, musiqa chalinib ketdi. Ona telefon bo'ldi, o'shaning uchun uzr so'rayman. Berdi, to'g'rimi? Ha do'stlar, telefon bo'lib ketdi. O'shaning uchun uzr so'raydi. Skunecraft. Bo'pti do'stlar, pauza. Betimni ko'rsataymi? Qo'rqyapman-da, YouTube'dan berib yubormasin deb. Mayli, ko'rsataman. Mana do'stlar, yuzim. Yuzim. Mayli, hozir o'chiraman. Do'stlar, aslida yuzimni ko'rs. Do'stlar, Verti nimadir deyapti. Men tushunmadim. Do'stlar, uxlolmayapman. Sindirib yuboryapman. Bu yomon. Do'stlar, endi uxlayapman. Buni ikkinchi qismi ham bo'ladi. Sizlar bilan Bilal yo Skunecraft bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Verti xayrlashib qo'y. Vertidan xayr do'stlar.